Xo'sh, demak, bosh kiyim uchun 1, 2 yoki 3. 1. Aha, demak 1. Chestplate uchun 1, 2 yoki 3. Go 2. 2. Aha. Demak, ishton uchun 1, 2 yoki 3. Go 2. Aha, demak 2. Keyingisi 3, 3, oyoq 3. kiyim uchun. Ha, oyoq kiyim uchun 3. Mayli. Xo'p, qurol uchun 1, 2 yoki 3. 3. Maxsus buyum uchun 1, 2 yoki 3. Давай 1. Keyingisi qaysi mobga qarshi jang Давай qilishingiz? 1 bo'la qolsin. Demak 1. Va oxirgisi nechta mobga qarshi jang qilishingiz? 1, 2 yoki 3. Go 2. Demak, sizda chainmail helmet, netherite chestplate, No, copper emas, leggings, ey, netherite boots, mace, totem of undying. Jang qiladigan mobingiz bu evoker, Evoker. Soni 100 ta. Давай, tayyorman. Ketdi, ketdi, boshlandi. Qani, ko'ramiz nima qila olar ekansiz. Hozircha hech narsa bo'lgani yo'q. Oh, totem ketdi, totem ketdi. Manimcha shans qolmadi уже va bo'ldi, tugadi.